barcha yigitlarga, qizlarga biz omad tilaymiz shu yil. O'ylagandek oliygohga kirib, ha do'stim, byudjetga kirib, uydagilarni xursand qilib, avval o'zlari xursand bo'lib, niyatlari yetsin. Endi motivatsiya. Da, motivatsiya. Oldin fanlar majmuasini tanlab olasiz. Tanlab olganingizdan keyin balingiz kelib chiqadi o'zi. Testga kirib chiqding, balingiz kelib chiqadi. Siz olgan balingizga qarab mutaxassislik tanlaysiz, ta'lim yo'nalishini tanlaysiz. Yo, men o'qa olmayman, baribir kira olmayman degan bir narsa miyasida bo'lardi. Zulfiqor Musoqov, rejissyor, ijodiy imtihonga kirdi. Lazga qo'yib beriladi. O'ynab beradilarmi? Fikringizcha? O'ynab beradi. Qanday javob bergani zapisda qoladi. Tanga o'qishga kim qo'yibdi degan narsa ham bo'lardi. Ayniqsa qizlarda. Ayniqsa qizlarda. Bakalavriat bitirdi. Erga tegmayman, magistraturaga kiraman dedi. Ustoz, uzr. Dadam ruxsat bermadilar. Bu sohaga kira olmaysan. Men afsuslandim, achindim shu qizga. Tomoshabinlar yana bizami deyshotdi. Har ko'rsa ota-onalar. Iltimos. Oldingidek tanish bilishchilik degan. Yo'q, bunaqa tanishmi? Asosiy bitta kamchiligimiz biz mana shu bolalarni saralamaymiz. 2 yil o'qishga kira olmaganimiz ham to'g'ri bo'ldi. Kino. Bu to'g'ri bo'lgan. Hozir hamkasimiz bo'ldi. Hayotim bir saqlab qo'ygan bu narsa, to'g'ri. Lekin aytib qo'yishim kerak, baribir fikrlarga qo'shilmayman. Assalomu alaykum. Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi va bugungi mavzuimiz talabalar haqida. Bekorga talaba 2024 deb nomladik. Iyul oylarida millionga yaqin abituriyentlar imtihon topshirishadi va ulardan ko'pchiligi 300 mingdan ortig'i talaba bo'lish baxtiga musharraf bo'lishadi. Barchaga omad tilagan holda ko'rsatuvni boshlaymiz. Albatta, hamma talaba bo'la olmaydi, lekin siz harakat qilsangiz, hali ham vaqt bor, tayyorlaning, qattiq tayyorlaning va imtihonlarni yaxshi topshirib oling. Mana shu niyatlar bilan boshlaymiz va bizda ma'lumot bor. Oxirgi 7 yilda mana shu oliy ta'lim muassasalari soni 77 dan 210 taga oshgan. Va har yili millionga yaqin yoki millionta atrofida abituriyent imtihon topshiradi. Bu yaxshi natija, bu yangi bir new level deydi, yangi bosqich, lekin bunda keskin kengayish qandaydir muammolar yoki qandaydir ba'zi savollar keltirib chiqarishi mumkin. Mana shularga to'xtalsak. Lekin undan avval nega o'zi 7 yil ichida bunchalik keskin ko'payish bo'ldi? Universitetlarning soni keskin ravishda oshgan. Biz davlat universitetlarining o'zi haqida gapiramiz hozir. Yo'q, nodavlat oliy ta'lim muassasalari haqida ham hozir gapirdingiz. 210 ta deganingiz bu ichiga kiradi. Ha. Demak, nodavlat oliy ta'lim muassasalari 60 dan ziyod, 100 dan oshiq demak, davlat oliy ta'lim muassasalari va qolganlari xorijiy universitetlarning O'zbekistondagi filiallari hisoblanadi. Demak, haqiqatdan ham universitetlarni, oliygohlarni soni oshdi va bu bilan birga talabalarning soni ham oshdi. Endi so'rashni iboratki, nega bunday ehtiyoj paydo bo'ldiki, keskin oshirishga universitetlar sonini, talabalar sonini keskin oshishiga? Chunki agarda biz oliy ta'lim qamrovini oshirmasak, sifatli kadrlar yetishtirib chiqmasak, O'zbekistonni umuman iqtisodiyoti o'sishiga to'sqinlik qiladigan omillar paydo bo'ladi. Boshqa tomondan qaraganda talabgorlar ham ko'p bo'ladimi o'shanda? Nimalar? Ya'ni talabgorlar o'qiyman degan abituriyentlar degan birinchidan albatta bizda o'zi o'qiyman deganlar ko'p bo'lgan. Bilasizlar, masalan, o'sha islohotlarimizdan avval o'qishga kiraman degan demak, abituriyentlarni kirish ehtimoli juda ham kam bo'lgan. Esimda 10 kishining o'rniga bitta o'rin talaba to'g'ri kelardi. To'ppa to'g'ri, xuddi shunaqa bo'lardi. Hozir bo'lsa qariyb barcha demak xohlovchilar kirishi mumkin bo'lib qoldi. Holat shundayki, bu yildan boshlab yangi tizim demak joriy etildi. Bu birinchi imtihon, keyin tanlov degan. Avvallari hujjat topshirilayotganda abituriyentlar 5 ta oliy ta'lim muassasasini tanlagan bo'lsa, bu yildan boshlab tanlamaydi, faqatgina fan majmualarini tanlaydi. Hududini tanlaydi o'sha imtihon topshiradigan va demak qaysi tilda topshirishini, rus tilidami, o'zbek tilidami, masalan, tanlaydi, bo'ldi va imtihonga kiradi. Bu o'sha
Jahon standartiga o'xshab, Rossiyada YEGE bor, AQShda menimcha SAT umumiy, ya'ni standartlashtirilgan test hisoblanadi. O'shaning natijasiga qarab xohlagan universitetga kiraveradi. Endi natijasi, natijasi chiqqandan keyin avvallari, demak, abituriyentlarimiz o'sha tanlagan 5 ta oliy ta'lim muassasasi ichida bir-biri bilan raqobatlashgan bo'lsa, endi respublikadagi o'sha abituriyentlar, imtihon topshirgan abituriyentlarning barchasi o'zaro raqobatlashish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu nimani bermoqda? Masalan, o'tgan yillar 70 ball bilan ham ba'zi bir oliy ta'lim muassasalariga kirib ketgan holatlar bo'lib, masalan 150 ball bilan kira olmay qolgan yoki bo'lmasam aksincha masalan 100 ball bilan deylik qaysidir oliy ta'lim muassasasiga grant bilan qabul qilingan, lekin masalan 150, 170 ball bilan grantga kira olmagan holatlar bo'lgan. Mana shu holatni juda ko'p alamli voqealarni esa. Mana shu holatlarni oldini olish maqsadida ham mana shu yangi tizim joriy etildi. Adam manga yetaladi. Biz ham paytda qiyin bo'lgan, sizlarga oson deb. Endi biz ham aytaolamiz shuni. Biz ham paytda qiyin bo'lgan o'qishga kirish, sizlarga oson deb. Chunki juda oson bo'lib ketdi-da, u paytda o'qishga kirish bu jasorat bo'lgan. Albatta. Yana bu yildan boshlab shunday imkoniyat paydo bo'ldiki, abituriyentlarimiz bir marta imtihon topshirganlaridan keyin ularning imtihonlari natijalari texnikum va kollejlarga ham o'tadi. Ya'ni xuddi shu ballari bilan texnikum kollejlarga kirish imkoniyatlariga ega bo'ladilar. Deylik, o'sha texnikumda a'lo baholar o'qigan o'quvchilarimiz oliy ta'lim muassasalarining ikkinchi kursiga kirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Texnikumdan keyin. Texnikum necha yillik? 3 yillik. 3 yillik. Ya'ni 2 yillik. Mana shuni bizda aynan mana Jamshid aka 11dan keyin yerdilar, Toshkent temir yo'llari texnikum direktori, to'g'rimi? Bu 9-sinfni bitirib keyin kelinadimi bu texnikumga yo qanday? Umumiy mandat chiqqandan keyin oliy ta'lim muassasalarining ta'lim yo'nalishlarini tanlashga imkon beriladi. Ha. Ballarga qarab turib universitetni tanlayman, mana bu yerga kiraman, bu yerga kiraman. Xo'p. Tanlashadi va agar ularga ball yetmay qoladigan bo'lsa, keyingi bosqichda ular uchun kollej texnikumlarini yo'nalishlari ochib beriladi. Shunda xuddi shu fan bloklari asosida bitta platformada ularga bir paytning o'zida ham oliy ta'lim ham professional ta'lim muassasalarini tanlov e'lon qilinadi. Shunda alohida test topshirilmaydi. Avval qanaqa bo'lardi? Maktab, kollej, litsey, keyin universitet. Hozir kollej texnikumlar universitetlarga alternativa sifatida berilmoqda. Shundaymi? Albatta. Ya'ni abituriyent bo'sh qolmasligi uchun kira olmasa oliy ta'limga, u keyin texnikumda o'zini davom ettirishi mumkin. O'qishga bo'lgan qiziqishlarini maksimal darajada qamrab olish va ularni rag'batlantirish maqsad qilingan ushbu farmon bilan. 9-sinfdan keyin faqatgina kasb hunar maktablariga qamrov bo'lishi mumkin, faqatgina akademik litseyga qamrov bo'lishi mumkin. Tamom. 11-sinf bitiruvchilariga esa ham oliy ta'lim muassasalariga, ham kollejlarga, ham texnikumlarga o'qishga kirish imkoniyati yaratiladi. Bu yildan esa bu hammasi birlashtirilib bitta tizimda, bitta imtihon tizimida amalga oshirilish rejalashtirilgan. Aniq ishonamanki, 5000 ta odam kirmoqchi-da bu yoqqa. Demak, tezlik rol o'ynaydi bu yerda. 5000 ta odam hammasi loyiq, lekin joy 30 dona. Demak, o'sha ochilgan sekunddan bosish kerak bo'ladi. Hammasi ham bog'liq-da. Birinchi tanlab degan u joyni egallat degan emas. Balli to'g'ri keldi-ku. Rahmat, ma'lumot bergan uchun. Bizda yana Jahon tillari universiteti, u yerda biz bilamiz, Jahon tillari universiteti o'z mashhur universitetlaridan, balki men ingliz tiliga yaqin bo'lganim uchun hozirda o'sha qabul deylik, qabuldan keyin o'qish jarayonlari, bulardagi shaffoflik qay darajada? Avvalambor shuni aytib o'tish kerak. Kirish savoli, keyin boshqa spetsifik savollarim bor. Mayli. Avvalambor bitta narsani alohida ta'kidlashimiz kerak. O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida ham raqamlashtirish siyosatiga alohida bir e'tibor berilyapti va bugungi kunda imtihonlardan tortib o'sha imkon qadar o'sha talaba va o'qituvchi o'rtasidagi o'sha munosabatlarni raqamli texnologiyalar orqali hal qilishga o'tilyapti. Misol uchun aytadigan bo'lsa, o'sha kredit modul tizimiga o'tilgandan keyin qanday modul? Kredit modul tizimiga o'tilgandan keyin undan tashqari Hemis platformasi orqali o'sha oraliq nazoratlar, yakuniy nazoratlar, ularni hammasi o'sha raqamli tarzda amalga oshirish yo'lga qo'yilgan. Ya'ni hattoki imtihon oladigan dars o'tadigan domla bilan o'qituvchi, professor o'qituvchi boshqa, imtihon oladigan professor o'qituvchi ham boshqa. Ya'ni bu ham baholanish shaffofligi. Yaxshi, to'g'ri. Men shu yerda yana bir savol. Avval abituriyentlar bevosita Jahon tillari universitetining o'ziga kelib, o'sha yerda imtihon topshirishardi. Hozir endi ular alohida o'sha fanlar majmuasidan imtihon topshirib, ball to'plab, keyin tanlashadi. Masalan, bu universitetni agar balli yetsa, to'g'rimi? Shunday ishlaydimi hozir? To'g'ri tushundimmi? Savolingizga quyidagicha javob bergan bo'lardim. Bu yil Jahon tillari universiteti, jumladan O'zbekistondagi 8 ta oliy o'quv yurti oxirgi marta
ya'ni imtihon topshiryapti. Qaysi ma'noda oxirgi marta? Oldingi yil bilasiz, o'sha til o'qitiladigan oliy o'quv yurtlarida alohida ijodiy imtihonlar qo'yilgan edi. 23-24 o'quv yili qabulida. Bu yil an'anaviy tarzda o'sha odatdagidek tanlangan fanlar majmuasida amalga oshiriladi. Lekin kelgusi o'quv yilidan boshlab bu tizimga ham o'zgarish kiritildi. Faqatgina o'sha xorijiy til sertifikatiga ega bo'lgan talabalar o'sha ijodiy imtihonsiz o'qishga o'sha bal asosida qabul qilinadi. Jahon tillarida ijodiy imtihon qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Speakingmi bu? Demak, Jahon tillar universitetida endi bu yerda yangi yo'nalishlar bilan birgalikda xorijiy til, tarjimonlik, filologiya yo'nalishlarida ijodiy imtihonlar o'sha til bilishni bir qancha ko'nikmalari bor. Shu ko'nikmalar asosida reading, writing, listening va hokazo shu ko'nikmalar asosida oldingi o'quv yilida qabul qilingan. Amaliy testlarda qanday deb to'g'rimi? IELTS-ga o'xshagan. IELTS-ga o'xshagan. IELTS-ga o'xshagan. Birorta qiz bakalavr bitirib, magistraturaga kirdimi? Bakalavr bitirdi. Erga tegmayman, magistraturaga kiraman dedi. Yo'q, hatto ham bizda chunki bu muammo bo'lardi, har doim kelinlarni o'qitishiga masalan qarshilik qilishardi. Ana endi yana bir ekspertimizga yuzlanmoqchiman. Siz Davlat jismoniy tarbiya O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti qabul komissiyasi raisi bo'lmoqsiz, to'g'rimi? U yerda ham ijodiy imtihonlar bor, to'g'rimi? Bu universitetga qabulda u qanday ko'rinishda bo'ladi? Albatta, universitetda 45 ta sportning turi bo'yicha hujjatlar qabul qilinib, imtihon davom etayotgan bo'lsa, shunchaki ishtirok eta olmaydi. Aynan shu ma'lum bir sport turidan shug'ullangan bo'lib va kamida ikkinchi kattalar yoki yoshlar sport razryatiga ega bo'lgan bo'lish kerak bo'ladi. Ijodiy imtihonlar nimadan iborat? Endi ijodiy imtihonlar uzoqqa sakrash, ajimani. Bu sport turining xususiyatidan kelib chiqib tashkil etiladi. Nimaga deganda hammasi ham test bilan abituriyentning qobiliyatini baholab bo'lmaydi. To'g'ri, majburiy fanlar majmuasi bor, ya'ni 3ta 33 ballik. 189 balldan 33 balldan chegirib tashlasak 156 ball qoladi. O'sha 156 ball tanlangan sport turi uchun beriladi. Ya'ni tanlangan sport turi bo'yicha ixtisoslik yo'nalish bo'yicha maxsus jismoniy tayyorgarlik hamda umumiy jismoniy tayyorgarlik uchun 93 va 63 ballar tashkil etadi. Endi yana bir hozir mana ma'lumotga ega bo'lib oldik. Umumiy tasavvur paydo bo'ldi-da, lekin katta savol qolmoqda, u ham bo'lsa, mana bu katta o'zgarish, ya'ni fanlar majmuasini tanlab tegishli tumanni tanlab turib, u yerda imtihon topshiriladi va bu yig'ilgan ballardan keyin keyingina universitetlarga, misol uchun, murojaat qiladi yoki kirishadi. Ya'ni universitetga oldindan bog'lanmaydi, u yerga borib imtihon topshirmaydi, o'zgardi. Bu o'zgarish talabalarga, to'g'rirog'i abituriyentlarga, ularga qanaqa o'zgarish beradi? Tayyorgarlik uchun nimadir strategiya boshqacharoq bo'ladimi endi? Bozor o'zgaradimi? Men oldin repetitorlar bor, haligacha bor. Universitetga tayinlaymiz deydi. Ularda qanaqadir bozorda o'zgarishlar bo'ladimi? Ya'ni bu qanday endi oqibatlarga olib keladi? Bozorda, talabalar, abituriyentlar orasida, universitetlar orasida ham. Balki endi o'qituvchilar yerkasiga shamol tegib yozdi, ular dam olishardi, sentyabrdan kelishar endi. Endi buni o'zgarishini sababi yuqorida aytganimizdek, iqtidorli abituriyentlarni o'qishga kirish imkoniyati ko'payadi va bundan tashqari yana oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi raqobat ham kuchayadi. Bu degani, masalan, qaysidir buni hal etish uchun sudga murojaat qilib ancha oylar o'tgan. Shunga oliy ta'lim fan innovatsiya tayyormi? Ya'ni hozir bu yoq aytgandek, savolim tugamadi, uzr. Yolg'on ma'lumot beryapti. Yo'q, 189 ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan. Yo'q, yuzlab emas. Mana qaysidir universitetda oliy abituriyentlar ko'proq tanlashadi. Ko'proq abituriyent. To'g'ri. Masalan, palon universitetni, hozir endi nomini aytmaymiz, raqobat chunki ko'pchilik diplomatiyaga kiraman, yuridikaga kiraman, neftgazga kiraman deydi. Ana shu yerlar, ana shu universitetlarni tanlash imkoniyatiga ega bo'ladi ko'proq va bu degani qancha ko'p talaba kelib keladigan bo'lsa, qancha ko'p, demak, shunga so'rov bo'ladigan bo'lsa, bu universitetning raqobat bardoshligini, universitetning, demak, o'sha salohiyati balandligini anglatadi. Bu xalq tanlovi bo'ladi. Agar mana oddiy tilda aytadigan bo'lsak, qanchalik tez olsangiz, u yog'iga ham tezroq yetib borasiz degan bir haligi nima bor? Bu qanchalik mahoratli, qanchalik iqtidorli talabalarni ular o'zlariga qabul qilib olsa, shunchalik malakali mutaxassislarni yetkazadi va iqtisodiyotimizga ishlab chiqarishga shuncha demak, malakali mutaxassislar yetishib chiqadi va ularning
ish bilan ta'minlanish darajasi ham yuqoriligini ko'rsatadi. Lekin savol shundaki, nega xo'p raqobat qayerda oshadi? Oldin ham xuddi shunaqa edi. Oldin ham eng kuchli bolalar mana shu kirish balli yuqori joylarga topshirishadi. Aynan, masalan, eng kuchli bolalar kiromasdan qolgan hollari ham bo'lganda, mana o'sha yuqorida aytganimdek, masalan, 150 ball bilan qayerdadir kirib ketgan, qayerdada kira olmasdan qolgan. Ana shu 150 ball to'plagan bolalar ham, demak, o'sha kirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Endi tushundim. Ya'ni mana shu 150 ball olgan, 5 universitet tanlagan va shu olgan ball bilan faqatgina 5 universitetga qaraydi-da, u yerga yetsa yetmasa bo'ldi. A endi 150 ball oldimi, butun O'zbekiston universitetlari bo'yicha qaraydi. Deylik, mana shu 210 universitet, mayli, davlat universitetlarini olamiz, 150 ta universitetdan deylik 50 tasiga yetar ekan ba'zi. Ana o'sha 50 tani ichida tanlab o'radi endi. Shundaymi? Fan majmuasi. Fan majmuasi bo'yicha, yo'q, lekin unda ham 5 ta bo'ladi, baribir 5 tasini tanlab olish imkoniyati bo'ladi. Endi bu yerda yana bir narsada, fanlar majmuasi o'z yo'nalishiga qarabdi, to'g'rimi baribir? Jahon standartidan oladigan bo'lsak, AQShda misol uchun qaysi fan bo'lishini qat'iy nazar o'z ona tilisi va matematikadan topshirsa bo'ldi. Ya'ni bu uni fikrlash doirasini, kengligini aniqlab beradi, keyin xohlagan sohani tanlayveradi. Bizda nega bunchalik spesifik unda? Har birimiz biologiyadan topshirish shart. Balki biologiyaga endi qiziqayotgandir. Universitetga kirib endi o'qimoqchidir. Yoki noto'g'ri yondashuvmi? Siz to'g'ri fikr bildiryapsiz, lekin chet mamlakatlarda ham, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanadada, Gonkongda ham masalan, to'rtta yo'nalishga bo'lib, keyin baribir ajralishadi. Albatta, aniq fanlar, ijtimoiy gumanitar, san'at yo'nalishlariga bo'linadi. Qayerlardadir 3 ta, qayerdadir 4 tadan. Bizda ham xuddi shunaqa. Endi xorijiy hozir tajribani eslab o'tdingiz va bu xorijiy tajribani bitta jihatini bu yildan boshlab yana qo'shimcha imkoniyat sifatida joriy etilyapti. Bu ham bo'lsa, o'sha grantga kirgan talabalar masalasi yoki kontraktga kirgan masala. Oldin qanaqa bo'lardi? Men masalan, shunaqa abituriyentlarni bilamanki, kontraktga kirdim, bo'ldi. Boshqa o'qolmayman, biz imkoniyatimiz yo'q, chunki uyimizda 5 ta talaba bor, mendan boshqa yoki bo'lmasa moliyaviy sharoitim to'g'ri kelmaydi va hokazo. Endiki tartib bo'yicha, birinchi bu yildan boshlab, demak, o'sha kontraktga kirgan talabalarimiz bir yil davomida agarda yaxshi o'qishsa, baholari yaxshi bo'ladigan bo'lsa, ular yana keyingi yildan boshlab grantga kirish imkoniyati bo'ladi. Qayta topshiradi. Va aksincha, grantda o'qiyotganlar agarda yaxshi o'qishmasa, o'sha o'qishlarga kelishmasa, ular kontraktga o'tkaziladi. Bu degani nima, talabalarimiz o'rtasida raqobat kuchayadi. Bundan tashqari, masalan, shunaqa bo'lardiki, bo'ldi, men byudjetga kirdim, undaro o'qisam ham baribir davlat to'lib beradi degan narsalar bo'lar edi. Lekin mana shu holatlarga chek qo'yiladi. Demak, ular olgan, to'plagan baholar, ballar ham hisobga olinar ekan. Albatta. Davlat grantini saqlab qolish uchun talaba 4 yil harakatda bo'ladi. Harakatda bo'ladi. Shunisi yaxshi bo'pti. Va kontraktda o'qiydigan ham byudjetga o'tish maqsadida yana ham yaxshi o'qishga harakat qiladi. Shunaqa bo'lsa, oldin qanaqa bo'lardi? O'zi byudjetga, misol uchun, daromadi kamroq, lekin bilimga chanqoq, tirishqoq bolalar harakat qilardi. Lekin shu joyi ham qaysidir boy vachalarni o'g'li sotib olardi. Shunchaki endi bu qarindoshdan oldida endi qanaqadir statusda. Hozir buni iloji yo'q, chunki hamma narsa aytilgandek raqamlashtirilgan va test tizimlar, test mana shu imtihonlarimiz, demak, malakani baholash agentligi tomonidan markazlashtirilgan tartibda o'tkaziladi. Buni, demak, onlayn tartibda o'zimiz ham hamma, demak, fuqarolarimiz, butun aholimiz kuzatib turish imkoniyatiga ega. Buni mana bir necha yillardan beri ko'ryapsizlar. Bizni eng katta erishgan yutuqlarimizdan biri mana shu islohotlar davrida bu oliy ta'limga kirishdagi korrupsiyaning yo'qolishi bo'ldi. Rahmat. Rahmat kelguvchi, mana hozir hamma ekspertlar kelgan, universitetlardan kelishdi va bu yerda maktab o'quvchilari bor. Biz ana endi ularni to'qnashtiramiz. Savollaringizni bemor bera olasizlar. Faqat bizda qisqa reklama va shundan keyin savollarga o'tamiz. Ha, ana endi savol. Zulfiqor Musoqov rejissyor ijodiy imtihonga kirdi. Lazga qo'yib beriladi. O'ynab beradilarmi? Fikringizcha? O'ynab beradi. Martin Scorsese, Steven Spielberglar lazga tushib bera olarmikan? Voy, ular ham yiqilgan bo'lar ekan ijodiy imtihondan deb o'yladim. Ya'ni ko'p mantiqsizliklar bo'lgan. Biz yana studiyaga qaytdik va jo'shqin, tili biroq odam etgandek ko'p gapiradigan yoshlarga murojaat qilamiz. Savollaringiz bo'lsa, beringlar kattalarga. Assalomu alaykum.
Savolim shundan iboratki, hozirgi kunda ko'plab abituriyentlar uchun bir narsa tushunarsiz bo'lib qolmoqda, ya'ni o'sha imtihon jarayonlarida. Keyinchalik imtihondan keyin aytayapmiz, dastlab 5 ta bu yildan boshlab 5 ta institut emas, ya'ni oliy ta'lim muassasasi emas, aksincha 5 ta yo'nalish tanlanadi. Va aynan o'sha 5 ta yo'nalishni tanlagandan so'ng, xo'p, u 5 ta yo'nalish asosida, ya'ni o'zi tanlagan 2 ta fan asosida 5 ta yo'nalishni tanladi. Keyinchalik aynan mana shu yo'nalishlar bor bo'lgan oliy ta'lim muassasalarini tanlaydi va o'sha paytda abituriyentdan bu yerda nima talab qilinadi? Ya'ni tezkorlikmi yoki qandaydir bir aniqlik bormi bu yo'nalishda? To'g'ri, hamma tanlab kirib olishi mumkin-ku, to'g'rimi? Misol uchun o'ylamagan ekan mana shu joyda. To'plagan balli bor. Misol uchun to'plagan balli bo'yicha aniqlanadi. Yo, to'g'ri. Lekin 150 ball to'plagan, deylik, o'sha bilan kirsa bo'ladi, a uni deylik boshqa 1000 o'quvchi abituriyent tanlab olgan. A bular 1001-chi bo'la, bo'ldi, 150 ball olganlar, lekin joy qolmadi-ku. 5 ta universitetda tanlagandan keyin, masalan, birinchisida qolmagan bo'lsa, ikkinchisiga bo'ladi, ikkinchisini oladi. Tanlov. Yo'q, tezkorlik emas. 15 kun vaqt beriladi. 15 kun vaqt beriladi. Shu 15 kun vaqt berilganda sizlarda kvota bor, to'g'rimi? Kvota beriladi. Bitta talaba, xo'p. Kvota bor. Bular hammasi iqtisod tanladi, iqtisod yo'nalishi bo'yicha bitta fakultet tanladi. Bular hammasi, misol uchun 150 ta kvotangiz bo'lsa, bular 149-chi o'rinda bo'lib qoladi. Bular qaysi biri? 189 maksimal ball bo'lsa, 180 ball 20 kishi to'pladi, misol uchun. Lekin kvota 10 ta edi. 20 kishiga ham beriladi. Agar ball bir xil bo'lsa. Bu yerda qolib ketdim, chunki davlat granti o'sha paytda teng holatlarda qo'shib beriladi. Bu yerda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Oldin fanlar majmuasini tanlab olasiz. Tanlab olganingizdan keyin balingiz kelib chiqadi o'zi. Testga kirib chiqding, balingiz kelib chiqadi. Siz olgan balingizga qarab mutaxassislik tanlaysiz, ta'lim yo'nalishini tanlaysiz. Lekin tezlik ham baribir, baribir qat'iy. Yo'q, tezlik bilan aloqasi yo'q umuman. Yo'q, aytmoqchi bo'lganim, mana san'at va madaniyat universiteti bo'lardi, oldin rejissuraga 10 ta odam olinardi. Endi u ball to'plagan odam yuzlab odamlar bo'ladi. Yuzlab rejissorlarni olmaydi-ku. Agar kvotalar to'lsa, talab kuchaysa o'sha nomdor oliy ta'lim muassasalariga va bu ukamiz kabi abituriyentlar yog'ilib keldi deylik, o'sha oliy ta'lim muassasasi kengaytiriladimi? Ular nima bo'lganda ham bitta masalan san'at va madaniyat institutini tanlamaydi, balki 5 ta oliygohni tanlaydi o'sha rejissura bo'yicha. Agar bittasiga kirmasa, ikkinchisiga kiradi. Endi balli yetmasa va past bo'lsa, albatta kira olmaydi. Unda biz o'sha texnikum kollejlarimizga taklif etamiz ularga. A diplomatiyaga o'xshagan universitetlar bo'lsa deylik, talab ko'p. Endichi, agar abituriyent o'zini xohishini bildiryapti va talab ko'pligi uchun qabul qilindi. Hamma qonun qoidalar asosida. Kelajakda o'sha diplomatiyani misol uchun kengaytirish, ya'ni o'quvchilar, talabalar uchun kengroq auditoriyalar tashkil qilish bormi? Kvota bormi? Hozircha yo'q. Hozircha kvotalar baribir belgilangan, o'sha kvotalar doirasida qabul qilinadi. Kvotalar oshirilishi ham kerak emas deb hisoblayman, chunki qadrini tushiradi. O'zi diplomatiyaga mana xalqaro munosabatlarga kam odam olinadi. 20 ta, 25 ta, 30 ta. Lekin menimcha juda ham ko'p yoshlar xalqaro munosabatlarga kirgisi keladi diplomatiyaga va yuqori ball bilan men aniq ishonamanki 5000 ta odam kirmoqchi-da u yerga. Demak, tezlik rol o'ynaydi bu yerda. 5000 ta odam hammasi loyiq, lekin joy 30 ta dona. Demak, o'sha ochilgan sekunddan bosish kerak bo'ladi. Birinchi tanlab degan u joyni egalladi degan emas. A, balli to'g'ri keldi-ku. Yo'q, balli to'g'ri kelish kelmasligi. To'g'ri kelish kelmasligi. Bu tezlikka umuman aloqasi yo'q. Men to'g'ri 5 universitet tanlaganman, lekin meni faqat diplomatiya qiziqtiradi, qolgan 4 tasi shunchaki tanlash kerak bo'lgan. Unda kira olmaysiz, chunki ballingiz demak pastki, sizni u yoqqa qabul qilishmaydi. Agarda baland bo'lganida o'tgandingiz. To'plagan ballingizga qabul qiladi. Bilimda, iqtidorida, olgan ballingizda. Qancha yuqori ball to'plasangiz, u tezlik 15 kun ajratib beriladi shuning uchun. Demak, abituriyentlar yaxshilab tayyorlanish kerak. Yanada yaxshiroq. Keyin yana bitta e'tiborli tomoni bor. Bu o'quv yilida oldingi o'quv yillarga nisbatan kvotalar, ajratilgan kvotalar miqdori 2 barobar yuqori o'tgan yilga nisbatan. Qaysi universitetda? Masalan, bizning Toshkent kimyo texnologiya institutida o'tgan yilga nisbatan 2 barobar yuqori kvotalar. Kimyo texnologiyalari. Endi hozir bitta narsaga e'tibor qaratmoqchiman. Bular mana kimyo texnologiyalar nima uchun bularda kvotalar ko'p? Chunki hozir prezidentimiz tomonidan shunaqa tashabbuslar bo'ldiki, muhandislik sohasidagi kadrlarni ko'paytirishimiz, ularni demak sifatini oshirishimiz kerak degan topshiriq bo'lgan va aynan texnika sohasidagi, muhandislik sohasidagi, kimyo texnologiyalari sohasidagi oliy ta'lim muassasalarining kvotalari oshirildi.
berildi. Bu nima uchun kerak? Chunki ertaga O'zbekistonda zavodlar ochiladi. Hozir ham ochilyapti. Hozir ham bor, lekin ana shu yerga aynan texnika sohasini yaxshi biladigan muhandis kadrlarimiz juda ham kerak bo'lyapti. Albatta, ishlab chiqaruvchilarni talabiga kelib talabidan kelib chiqqan holda bu amalga oshirilyapti. O'zi kvotalar nima uchun beriladi? Kvotalar aynan mana shu sohada, demak, bizga mana shu yo'nalishda mutaxassislar kerak degani. Ertaga resurs, ertaga aktyordan shu narsani talab qilishingiz kerak edi. Uning uchun siz bilishingiz kerak. Shaxsan, shaxsan men mantiqan to'g'ri deb hisoblayman. Albatta. Siz mantiqan to'g'ri deb hisoblaysiz. Xuddi shu holatni nega? Bilasizmi nimaga? Nazariya bilan amaliyot birga olib borilmasa ekan hech narsa bo'lmaydi. Albatta. Amaliyot kerak. Ana endi yana bir narsa bor, mana grant olish bo'yicha yuqori balli bo'lishi kerak, ijodiy imtihonlarda yuqori ball olish kerak, lekin reklama paytida aytib o'tdingiz, shunday holatlar borki, umuman ijodiy imtihonsiz ham kirsa bo'ladi dedingiz. Qanday holatlar? Aynan siz universitetingizda. Abituriyent hujjat topshirib tugatgunga qadar, mana bu yil 25-iyunga qadar bo'ldi. Xalqaro musobaqa g'oliblari, g'olib va sovrindorlar, ya'ni olimpiya hozir olimpiya, paralimpiya sport turlari bo'yicha oxirgi 4 yillikda, chunki ular har 4 yilda bo'ladi, g'olib va sovrindori 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlar. Osiyo, Paraosiyo o'yinlari turkumiga kirgan musobaqa sport turlarida musobaqalarni g'olib va sovrindorlar, bular 4 yil. Keyin mana shu olimpiya dasturiga kirgan sport turlari bo'yicha jahon chempionatlari g'oliblari oxirgi 1 yilda mana shular barchasi 189 ball yani beriladi. Ular imtihonlarsiz qo'shimcha grant asosida o'qishga ma'lum yo'nalish bo'yicha, ya'ni o'zining yo'nalishi bo'yicha qabul qiladi. Avvallari bunaqa imtiyoz berilgan paytida boshqa o'qishga topshirib, o'sha me'yorlarni topshirib harakat qilayotgan abituriyentlarni joyini egallab qo'yilardi. Hozirda unaqa emas, ular uchun alohida qo'shimcha grantlar ajratiladi. Bemalol topshirishlari mumkin bo'ladi. Bu bitta imtiyoz. Studiyamizda yoshlar orasida ham savollar bor ekan. Xo'p, savolim bundan 1 yil oldin yuridika institutiga abituriyentlar imtihon topshirgan va 100 dan ziyod abituriyent maksimal 189 ballni qo'lga kiritgan. Hammasi bir xil standartda. Bu grantga kvota ajratilgan hamda kontraktga kvota ajratilgan. Endi hammasi maksimal ball urgan. Bu bo'lgan voqeami? Bo'lgan voqea. Buni hal etish uchun sudga murojaat qilib, ancha oylar o'tdi. Shunga oliy ta'lim fan innovatsiya tayyormi? Ya'ni hozir bu yoq aytgandek, savolim tugamadi, uzr. Maksimal ballni to'pladi, xo'p, o'zi tanlagan yo'nalishga topshirdi, xo'p, bunga talabgor ko'payib ketdi. Bir xil odam bitta o'sha yuridikaga topshirdi, xo'p. Kvota bo'yicha hammasi byudjetga kirishga oliy ta'lim tayyormi? Kiriza chiqarishga. Albatta. Shu voqeadan nima bo'ldi o'sha voqeadan? Maksimal ball olganlarga qo'shimcha kvota ajratildi va ular byudjetga kirishdi. Yuzlab odamlar. Yo'q, yuzlab emas edi. Yuzlab emas. Yolg'on ma'lumot beryapti. Yo'q, 189 ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan. Yo'q, yuzlab emas. Yuzlab imkoniyati yo'q. Unaqa 189 ball to'ppa to'g'ri. Bir nechta, demak, o'sha abituriyentlar 189 ta tanlaganida ularga qo'shimcha kvotalar ajratilib, ularga grant joylari ochib berilgan edi. Talabalar hozir muvaffaqiyatli o'qishyapti. Tushunarli. Ana endi xalq vakillari orasida ham savollar, fikrlar bo'lishi mumkin. Bemalol. Biz tomosha qilayotgan minglab yoshlar bu yil maktab bitirib, men bu yil o'zim sinab ko'raman, oliygoh kiraman deb harakatda, ijodda yurgan, shu repetitorlarga qatnashayotgan barcha yigitlarga, qizlarga biz omad tilaymiz shu bu yil. O'ylagandek oliygohga kirib, ha do'stim, byudjetga kirib, uydagilarni xursand qilib, avval o'zlari xursand bo'lib, niyatlari yetsin. Endi motivatsiya. Da, motivatsiya. Chunki biz ham student bo'lganimizdan ko'pchilik mana student biladi. Bu bir boshqacha hayajonda his, boshqacha oliygoh kirish. Shuncha maktab yilda 11 yil o'qib, maktab davrida olgan bilimingizni shu oxirida shu elakka chiqadigan payti, shuni oliygohga borasiz, topshirasiz, yo pan, yo propan. Bitta narsa bo'ladi. Men endi savolga ketdim. Hozir oson bo'lib ketibdi. Osonmi? Yo, men bitta narsa aytmoqchiman. Bizning davrimizda imtiyoz bo'lgan, mana armiya borib kelganlarga imtiyoz bo'lgan, yana qanday imtiyozlar bo'lgan, to'g'rimi? Hozir nima qanaqa imtiyozlar bor? Ozgina motivatsiya berishimiz kerak. Biz tomosha qilayotgan barcha muxlislarimiz, yoshlarim, O'zbekiston yoshlariga oliygoh kirayotgani bar, biz ham shu imtiyozdan foydalanishimiz kerak. To'g'ri. Mana chempionlarga bor ekan, yanachi. Xotin-qizlarga hozir juda ham katta imtiyozlar yaratilgan. Ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarimizga alohida kvotalar ajratilgan bo'lib, ular o'sha imtiyozlardan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari eng muhim jihati
bakalavrda o'qiydigan barcha oliy ta'lim muassasalarining barcha talabalari agar kim kiradigan bo'lsa, ana shular hammasi grant asosida o'qiyapti. Bu juda ham katta narsa. Magistraturada agar masalan birorta qiz bakalavr bitirib magistraturaga kirdimi? Tamom bitirdi. Erga tegmayman, magistraturaga kiraman dedi. Unda ham grant. Ha, bizda chunki bu muammo bo'lardi, har doim kelinlarni o'qitishiga masalan qarshilik qilishardi. Deylik, yoki bo'lmasam qizlarga bo'ldi, bakalavr bilan bakalavr o'qisa bo'ldi, yog'iga o'qimasa ham bo'ladi qizlar degan tushuncha bor edi. Hozir bu juda katta imkoniyat bo'ldi. Hozir bizda masalan o'sha magistraturada o'qiydigan qizlar o'g'il bolalardan ko'ra soni bir necha foizga hatto oshdi ham. Bu juda yaxshi ko'rsatkich. Ertaga bu degani ertaga bu degani ayollar ichida qizlarimiz ichida olimalar paydo bo'ladi degani, tadqiqotchilar paydo bo'ladi degani, ular uchun imkoniyatlar eshigi kengroq ochiladi degani. Va ayol o'qisa, ona o'qisa u farzandini tarbiyalaydi. O'shaning uchun albatta. Hayajon bo'lardi. Qal o'tamanmikan, o'tolmaymanmikan degan hayajon bo'ladi. Hozir abituriyentlar ko'zida hayajon yo'q. Balki shu anaqani imkoniyat ko'p berib yuborganimiz, bunisi bo'lmasa unisiga kiraman degan fikr uyg'onib qolmayaptimikin degan. Mana hozir istiqomatlan gapirdik, orada ba'zi bir muammolarni ham baribir muhokama qilib o'tishimiz kerak. Shu yerda bir narsa esimga tushdi, o'zimni hayotimdan endi televideniyada mana efirda aytolmasam bo'lmaydi, hozir gapirolmasam bo'lmaydi. Bundan bir necha yillar avval, 10 yilcha avval san'at va madaniyat instituti bo'lgan va o'shanda endi rejissuraga juda qiziqardim, kinolarga juda qiziqqan paytim, suq ichorganman kinolar, rejissurlar va imtihon topshirdik. Mana shu ona til adabiyot, boshqa fanlardan ikki ijodiy imtihon boshlandi. Ijodiy imtihonga kirdim. Endi taylanib kirganman. Suhbat bo'lyapti, kino haqida gaplashyapmiz. Keyin biz peyda o'ynaymiz, sen raqsga tushib ber ritmga degan joyi bor ekan. Endi men rejissor bo'lib kelganman. Rejissorlar o'zi no-no bo'ladi, introvert bo'ladi, uyatchan bo'ladi. Shunaqalari ham bor-da. Ha, mayli, xo'p, menda ritm hissi yo'qda, unga tushib berdim. Sahna ko'rinish qilib berdi, işte aktyorligimni ko'rishdi. Men hayronman, rejissura topshirayotgan bo'lsam, nimaga bunaqa savollar bor? Men o'zimcha so'rab qildim-da. Buyuk rejissyorlar, Martin Scorsese, Steven Spielberglar lazga tushib bera olarmikan? Voy, ular ham yiqilgan bo'lar ekan ijodiy imtihondan deb o'yladim. Ya'ni ko'p mantiqsizliklar bo'lgan. 2 yil davomida men kira olmaganman, u o'ynab bera olmaganim uchun emas, bosh savli bo'yicha bilmayman nimaga juda past ball qo'yib tashlashgan. Endi balki tayyor bo'lmagandirman, men o'zim shunaqa aldab yurarman, bilmadim. Lekin ijodiy imtihonda mantiqsizlik holatlari ko'p bo'lgan. Bu ijodiy imtihon o'zi aktyorlarniki, rejissyorlarga ham shuni tiqib olishgan ekanda, bitta standart bo'yicha u aktyor to'g'ri ritm bo'yicha o'ynash kerak, to'g'ri sahna ko'rinish qo'yib berish kerak, lekin rejissyorlar har xili bor. Bu degani introvert, o'zini fikri bilan yuradigan, o'ylanib yuradigan rejissyorlar kira olmaydi degani. Kira olmaydi u institutga. Berzaka, siz nima deysiz bu holatga? Siz ta'lim berasiz adashmasam. San'at madaniyat institutida ishlaganman men ham 17 yil. Endi rejissuraga deganingizda imtihon talablarida shu narsalar bor. Bor, bor. Bor. Siz agar rejissuraga kirganingizda 3 yil aktyorlik mahorati darsi o'tardingiz va undan spektakl topshirardingiz. Spektakl ichida o'sha siz aytgan ritmlar raqs ham bo'lishi mumkin, ashula aytishingiz ham mumkin. Shu narsalarni so'ragan. U faqat nima deydi? Nazariy savol-javob emas, bu yerda amaliy instituti bo'lgancha shu narsalar sizga berildi. Hozir ham shunaqa. Hozir ham shunaqa. O'zingiz shuni mantiqan to'g'ri deb hisoblaysizmi? Endi siz ertaga rejissor, siz ertaga aktyordan shu narsani talab qilishingiz kerak edi. Uning uchun siz bilishingiz kerak. Shaxsan, shaxsan men mantiqan to'g'ri deb hisoblayman. Albatta. Siz mantiqan to'g'ri deb hisoblaysiz. Xuddi shu holatni nega? Bilasizmi nimaga? Nazariya bilan amaliyot birga olib borilmasa ekan hech narsa bo'lmaydi. Albatta. Amaliyot kerak. Kerak. Endi domlalarning 3 ta toifasi bor. Bugun bizda ham. Yo nazariyani kuchli biladi. Amaliyotdan mutlaqo yiroq. Xabari yo'q. Yo amaliyotni kuchli biladi, nazariyadan ancha-muncha uzoq. Uchinchi toifadagi amaliyotdan nazariyani birga biladi, bu talabaga yaqin. Ha, ana endi savol. Zulfiqor Musoqov, rejissyor, ijodiy imtihonga kirdi, lazga qo'yib beriladi. O'ynab beradilarmi? Fikringizcha? O'ynab beradi. Zulfiqor Musoqov o'ynab beradi. Zulfiqor Musoqov bilan men ishlaganman. Zulfiqor Musoqov kerak bo'lsa aktyorga qanaqa ijro qilib berishini ham ko'rsatib beradi. Ha, u ko'rsatib berishku, to'g'ri. Ayo, endi misol uchun raqs qilib keladigan bo'lsa, suriydi. Faqat
siz faqat ideya berib turmaysiz. Kerak bo'lsa siz o'ylagan narsangizni aktyor orqali chiqarishingiz kerak. U narsani u tushunmagan bo'lishi mumkin-da aktyor. Bergan vazifasi tushunmagan bo'lsa. Plastikani tekshirishdi, ya'ni u yerda plastika ham tekshiriladi. Plastika rejissyor plastikani bilish kerak, to'g'rimi? Eng muhimi siz taningiz erkin bo'lishi uchun, miya erkin bo'lishi uchun, tana erkin bo'lishi kerak. Demak, bo'ldi, bo'ldi. O'sha qolasincha raqsni ichingizdan o'tkazishingiz kerak. Yana bitta narsa borki, masalan, siz men taktika tusha olmayapman deyapsiz-ku, lekin har qanday odam o'zini iqtidorini rivojlantirishi mumkin. Mana siz hozir shuncha odamni oldida bemalol aktyorlik mahoratingizni ishlatgan holda, hatto o'zingiz bilmaydigan mavzularga ham kirib, bemalol, demak, muloqotga kirishyapsiz. Buni ham o'rgansa bo'ladi. 2 yil o'xshay kiraolmaganingiz ham to'g'ri bo'ldi. Kino bu to'g'ri bo'lgan. Hozir hamkasimiz bo'ldi. Hayotim bir saqlab qo'ygan bo'lardi. Rejissurada temporitm degan narsa bor-da, dinamika. Kino yoki spektaklda dinamikasi bor. Tomoshabinni ushlab turish uchun ana shu ritmni siz bilishingiz kerak. Ha, endi kino sohasi bo'yicha ko'p muhokama qilsak bo'ladi. Efirdan keyin taklif qilaman. Endi mavzudan uzoqlashmoqdamiz-da, lekin aytib qo'yishim kerak, baribir fikrlarga qo'shilmayman. Rahmat fikrlar uchun. Bizda hozir qisqa reklama, keyin esa studiyaga qaytamiz. Rahmat. Shuning uchun bizda chala savod uzr mediklar, chala savod boshqa soha vakillari kelib chiqadi. Mening taklifim balki bu yo'nalishda izlanish olib borilayotgandir. O'quvchilarni o'sha maktab davridan saralash imkoni bormi? Aniq bolani kasbga yo'naltirish bo'yicha. Mayli, psixologlar qayerdan biladi kasblarni? Kasblar juda zamonaviy, vashi juda ham ko'payib ketgan. Kasb-hunar maktablari. Men eshitmagan kasblar bor. Kasb-hunar maktablari umumta'lim maktablari bilan hamkorlikda ishlashyapti. Bosqichda qizga aloqaga chiqdim. Qizim, topshiryapsanmi desam? Ustoz, uzr, dadam ruxsat bermadilar. Bu sohaga kira olmaysan. Men afsuslandim, achindim shu qizga. Lekin harakat qilsa bo'ladi. Harakat qilsa bo'ladi. Hali ham bo'lsa. Biz yana studiyadamiz va kursni lavha bilan davom ettiramiz. Marhamat. Endi hamma narsada kamchilik bo'ladi. Albatta, endi internet server boshqa muammolar bo'lishi mumkin, lekin oldingiga nisbatan hozir yaxshi. U paytda soatlab o'chib kutib turardik. Hozir bir pasta bo'ladi. Oldin akam o'qigan, mahalladan hujjat yig'ilgan, qanaqadir medpunktlarga borib hujjat yig'ilgan. Bu garantiya bor-da, chem yugur-yuguri yo'q-da uni. Onlayn bo'lganda shu bitta minusi bor, faqat borib universitetni borib ko'ra olmaysiz, o'sha faqat minusi. Hamma tavakkal bo'lsa ham topshiraverardi, hammani vaqti ketardi bu narsaga. Hozir bo'lsa, masalan, pul ketganligi uchun ham odamlar o'ylab topshirishadi. Qog'oz olish, onlayn topshirish, borib yurish shart emas endi institutlarga. Eng keyin 5 ta yo'nalish bo'lib qoldi, shunisi zo'r bo'ldi. Mana shu yil men hayron qoldim, chunki o'zim topshirgan paytim birinchi fanlarni tanlardi, qaysi fanlarni topshirib bo'yishchi, keyin o'qishlar chiqib kelardi menga. Bu yil esa faqat qaysi ish bo'yicha tanlanarganda, keyin fanlar, anaqasi chiqib kelib chiqadi. Fanlar, noqulay bo'ldi, chunki qaysi imni o'qishga topshirgan bilmadim. Birinchi savol, oxirgi yetimiz nima dedilar? Adashib ketdilar, fanlar majmuasi birinchi tanlanadimi, keyin oliy ta'lim tanlanadimi? Men avval fanlar tanlangan, keyin bu fanlar doirasida qaysi universitetga kirish mumkinligi chiqib kelganmi? Oldinlari shunaqa bo'lgan. Endi teskarisimi? Endi yo'nalish yoki yo'nalish tanlanadi va endi imtihon fani chiqib keladi, shundaymi? Hozir ta'lim yo'nalishi bo'yicha fan majmualarini tanlash kerak bo'ladi. Mana shu fanlar majmuasi bo'yicha imtihon topshiriladi. Tushunarli. Ajoyib. Biz yoshlardan savollar so'rayotgan edik. Yana agar savollar qolgan bo'lsa, ularga murojaat qilamiz, chunki hozir eng muhimi shu. Yoshlar savol bersin, biz javob olaylik. Marhamat. Biz bilamizki, ko'plab xorij davlatlarida foundation kursi bor, tizimi bor. U yerda bizga bilimimiz yetmasa, oliy ta'limga shu 1 yil tayyorlanib, 2-chi kursdan davom ettirishimiz mumkin. O'zbekiston davlatida ham shunday tizim bormi? Ha, foundation tizimi, ya'ni bu bir o'z ayt dedim yoki bir nolinchi kurs deydimi, shunga o'xshagan narsada? Bizda yo'q hozircha unaqa. Oldinlar podkurs bo'lardi. Da, podkurs bo'lardi, bunaqa narsa yo'q. Buni o'rniga o'sha aytganimizdek, texnikumlarga o'qishga kirish imkoniyati bizda bor. Mana shu texnikumlarda o'qib, agar a'lo baholar bilan bitiradigan bo'lsa, oliy ta'lim muassasalariga kirish imkoniyati bo'ladi. Menimcha bu ko'proq mana shu xususiy universitetlarda, ya'ni daromadga qaratilgan universitetlarda menimcha bo'lsa kerak, chunki ko'proq talabani to'plab olish uchun bo'lishi mumkin, balki shungadir. Kelgusida baribir o'shanga qarab boramiz. Baribir bo'ladi, davlat universitetlarida ham. Yana bitta xorij tajribasiga e'tibor qaratish kerak. Misol uchun O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universitetida mana bu yil talabalikka miqdor vaqtiga miqdor bo'lmasa, ma'lum bitta sport turi aniq, keyingi yil baribir 1 yildan ichida boshqa sport turiga o'tib keta olmaydi abituriyent.
Agar o'zining doimiy yashash joyidagi mana shu tayyorgarlik jarayonlari qanoatlantira olmasa, universitetda tayyorlov kurslari deb atamaymiz-ku, sport turlari bo'yicha to'garaklar mavjud. Turli xil to'garaklar, ana shu to'garaklarda bemalol turli yosh toifasidagilar shug'ullanishi va bundan tashqari, chunki har yili me'yorlar o'zgarmaydi, o'sha sport turiga qabul me'yorlariga tayyorgarlik ko'rish mumkin bo'ladi bemalol. Aha. Rahmat. Rahmat ma'lumot uchun. Mana yana savollar bor ekan, o'shlarda marhamat. Assalomu alaykum. Men ham abituriyentman o'zim. Hozir men shu narsani o'ylab qoldimki, siz aytdingiz, kvotalar sonini ko'paytirish. Bu faqat maksimal ball to'plagan abituriyentlar uchun qo'llaniladimi yoki masalan, men bitta o'zimga xohlagan institutni tanladim, deylik, uni o'sha institut e'lon qiladiku o'zini grant grant uchun ballarini, o'tish ballarini, kvota uchun o'tish ballarini e'lon qilgandan keyin kvotalar soni agar faqatgina maksimal ball to'plagan o'quvchilarga beriladimi yoki boshqa o'quvchilarga? Hozir bular fan majmuasini ayta olasizmi? Qaysi fan majmuasi bo'yicha imtihon topshiradi? Biologiya kimyo bo'yicha butun respublikadagi mavjud ta'lim yo'nalishlariga kirishlari mumkin o'qishga. Ha. Hozir imtihonga kiradilar, imtihon ballarini to'playdilar 5 ta fan bo'yicha. Imtihon javoblari o'zlariniki ertasiga chiqadi. Ertasi kuni imtihon javoblarini bila oladilar. Lekin yakuniy mandat bularga aytilmaydi. Yakuniy mandat o'sha 15 kun davomida, oxirgi imtihon tugagandan keyin 15 kun davomida abituriyentlarga tanlovga imkon beriladi. Ha. Ular ma'lum bir o'sha ta'lim muassasasini, ta'lim shaklini va tilini tanlashadi. Bular hammasi onlayn sodir bo'lmoqda. Hammasi onlayn o'zlarini o'sha bilim va malakalarini baholash markazida ochilgan profillarida bo'ladigan voqea bu. O'sha yerda tanlovni amalga oshirishadi va kutishadi. Yakuniy mandat ikkinchi bosqich tugagandan keyin, yakuniy mandat chiqqandan keyin bular ma'lum bo'ladi ballari, kirgan kirmaganlari qaysi o'sha belgilangan fanlar majmuasi bo'yicha 5 ta bo'yi tanlash kerak edilar, nazik tutib ham o'sha tanlangan ta'lim muassasalariga kirganlari, kirmaganlari ma'lum bo'ladi. Maksimal ball bo'yicha olinadimi, yo'qmi, uni oliy ta'lim muassasasi belgilamaydi. Buni faqat yakuniy mandat bilim va malakalarni baholash markazining natijalari e'lon qilishi mumkin. Xalq vakillarimizda ham bor ekan. Ularda ham albatta men ko'rmay qoldim, albatta. O'rtog'im Boytamir bitta savol bersam mayli. Albatta, albatta. Yo, demoqchimanki, hozir juda ham erkinliklar ko'p berilyapti abituriyentlarga. Oliygohlar ham ko'p. Men masalan endi o'zimizni paytimizni eslasam, 1-avgust biz hali hayot yo mamot kuni bo'lardi-da. Bayram. Kirganda uchun. Keyin men o'zim hali 25 yil bo'lib abituriyent bo'lganimga hayajon bo'lardi, o'tamanmikin, o'tolmaymanmikin degan hayajon bo'ladi. Hozir abituriyentlar ko'zida hayajon yo'q. Balki shu anaqani imkoniyat ko'p berib yuborganimiz, bunisi bo'lmasa unisiga kiraman degan fikr uyg'onib qolmayaptimikin degan. Imkoniyat ko'p berilmadi menimcha. U imkoniyatlar bor edi, faqat ortiqcha chegaralar, korrupsion holatlar olib tashlandi. Imkoniyatlar har doim bo'lgan, faqatgina ortiqcha to'siqlar olib tashlandi. Avvallari ta'lim muassasasiga borib turib, abituriyent 3 kunlab ota-onasi bilan yotardi soya salqinda, to' farzandini topshirib olguncha. Hozir bunaqa narsa kerak emas. Yo'l kira qilib kelish. Dokument topshirishni nazarda tutmayapman. Imtihonlarga kirganda, masalan, bunga kira olmasam, unga kiraman degan narsa o'tmayaptimi degan ma'noda gapiraman. Bu degani yoshlarimizga kengroq imkoniyat bo'lyapti, oliy ta'limda o'qishga imkoniyati bo'lyapti degan. O'sha taltaytirib yubormaydimi abituriyentlarni degan ma'noda gapiryapti. Da. Yo, mantiqan ularni huquqi. Balkim abituriyentlarimizda ko'proq o'sha o'zi tanlagan, o'zi xohlagan sohada o'qish imkoniyatini ko'paytirib beradi. Chunki abituriyentlarimiz masalan tanlagan ta'lim yo'nalishi biladiki, bitta shu institutda yoki universitetda emas, boshqa institutlarda ham bor ekanligi va ko'p universitetlarimizda ishlab chiqarish korxonalari tomonidan yoki bo'lmasa ish beruvchilar tomonidan ham taklif etiladigan imtiyozlar, ishlar, ya'ni o'sha talaba shu yo'nalishni tugatgandan keyin o'zini o'rnini hayotda qayerda ko'rishi mumkin, shu narsalar ham yoritib berilyapti. Yaxshi, ajoyib. Bu juda ham ajoyib narsa. Shunday. Yana bitta narsa, hozir bular aytdilar, sezilmayapti deb. Bir kun hozir hamma oliy o'quv yurtlarida kol markazlari faoliyat yo'lga qo'yilgan. Bir kun kol markazida o'tirsangiz, juda ko'p ishtiyoqni, savolni, javobni ko'milib ketgan. Bundan tashqari avvallari ko'pchilik eksperiment qilib ko'rsa, iqtidorli yoshlarimiz ham yo'q, men o'qa olmayman, baribir kira olmayman degan bir narsa miyasida bo'lardi. Ota-onalar ham xuddi shunaqa, senga o'qishga kim qo'yibdi degan narsa ham bo'lardi. Ayniqsa qizlarda. Ayniqsa qizlarda. Mana shu chegaralar asta-sekin olinmoqda deb o'ylayman.
onlayn topshirishda hech qanaqa muammo yo'q. O'zi yashayotgan hududda imtihon topshiradi va kirish imkoniyatlari ham keng. Bu degani, demak, o'sha yoshlarimiz, iqtidorli yoshlarimiz oliy ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Yaxshi, ajoyib. Sizda ham savol bor menimcha? Kechirasizlar, savolim bor edi. Ikkita savolim bor. Bitta bering, o'zingiz ham savol bermoqchi. Savolim bor-da. Shu javob olib keling degan shunga. Maktabimizdagilar, o'quvchilarim, iqtidorli o'quvchilar bor, shunaqangi iste'dodli, ular ijodiy imtihoni bor, inglizlarga topshirishni xohlaydi, lekin qo'rquv bor ularda. Yo'q, ustoz, ularda ijodiy imtihon borda kirish qiyin u yoqqa. Nima, imtihon talabi kuchlimi yoki qaysidir ma'noda bular aytmoqchi, oldingidek tanish bilikchilik degan. Yo'q, bunaqa tanishmi? Ikkinchi savolim, o'quvchilarimizni biz oltin medalga 5-sinfdan qiziqtirib va zo'r o'qisang oltin medal olasan. Zo'r o'qisang medal olasan deb qiziqtirib biz 11 9-sinfgacha olib kelyapmizda, ular imtiyoz, hech qanday imtiyoz yo'qligini bilib bo'ldi. 10-11 sinfda o'zining yo'nalishi bo'yicha ketib, qolganlarni tashab qo'yapti. Bu endi qaysidir maktablar, qaysidir ma'noda biz misol medallar olmasak, o'quvchilarimiz medal olmasa bizning reytingimiz tushib ketishi mumkin. Shu oltin medal masalasida ham bir imtiyozlar bormi? Biz qiziqtirib olib kelamizda, keyin o'quvchilar yo'q, ustoz, nima qilamiz oltin medal olib? Undan biz ingliz tili bilan matematikadan tayyorlanganimiz yaxshida degan savollar bor bizda. Biz keyin o'quvchilarga hech qanday motivatsiya bera olmayapmiz. Shu savol qiynaydi bizni. Birinchi savol bo'yicha men javob bersam mayli, ijodiy imtihonlar bo'yicha. Avvalambor, mana O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida ham ikkita ijodiy imtihon bo'ladigan ta'lim yo'nalishi mavjud. Birinchisi jurnalistika, ikkinchisi axborot xizmati va jamoatchilik bilan aloqalar. Ijodiy imtihonlar masalasida men raqamlashuv haqida hali gapirdim. O'sha ijodiy imtihon topshiriladigan joylarda professional komissiya ishlaydi va jarayon to'liq raqamlashtirilgan ovozli holda syomka qilinadi va undan tashqari ijtimoiy tarmoqlar orqali ota-onalar va o'sha yuqori tashkilotlar kuzatishi uchun imkoniyat yaratilgan. Qanday javob bergani zapisda qoladi. Ya'ni bu o'sha shaffoflikni ta'minlashga xizmat qiladi. O'sha uchun ham ijodiy imtihonlar masalasida talaba o'sha bo'lajak talabgorni qalbida bu yil o'sha haligi hadiklar mutlaqo olib tashlanish kerak, chunki biz o'sha shaffoflik sari yana bitta olg'a qadam qo'ydik va yana bir marta talabgorga 5 ta joyni tanlash imkoniyatini berdik. Ha, ana shu yerda yana bir savol. Deylik, mana o'sha onlayn fanlar majmuasidan topshiryapti, imtihon topshiryapti va Farg'onada yoki Qoraqalpog'istondan, Xorazmdan turib imtihon topshirib turib, Toshkentga o'qishga boraveradi. Muammo yo'q, to'g'rimi? Bemalol tanlayveradi. Tanlayveradi. O'ziga yaqin bo'lgan hududdagi imtihon uchun tashkillashtirilgan joyda imtihon topshiradi, lekin respublika bo'yicha xohlagan joyda o'qishi mumkin. Xohlagan balni to'g'ri kelsa tanlab yo'nalishi bo'yicha. Qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Masalan, oliy ta'limga kira olmaslik bu fojia deb qarash kerak emas. Biz bilamizki, bugungi kunda o'rta bo'g'in kadrlarga bo'lgan ehtiyoj juda ham yuqori. Nafaqat ichki bozorga, tashqi mehnat bozorida ham professional ta'lim, o'rta bo'g'in kadrlarga bo'lgan ehtiyoj juda ham yuqori. Biz hozirgi kunda tashqi mehnat migratsiyasi, mana Germaniya, Buyuk Britaniyadan ish beruvchilar takliflar kelyapti. Aynan tibbiyot sohasida o'rta bo'g'in kadrlarni tilga o'rgatib, xorijda ishlash imkoniyatini yaratib bermoqda. Nafaqat tibbiyot, elektrik, payvandchi, yo'q bo'lmasam, ausbilding takliflarini ham taqdim qilishmoqda. Ya'ni o'sha til bilish sertifikati asosida bemalol o'zlarini xorijda ish faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin. Rahmat. Rahmat. Savol bor. Bitta savol bor-da. Mana har bir inson hayotga kelar ekan, o'zi qobiliyati bilan, layoqati bilan biror bir kasbga yoki bir yo'nalishga borishi genlari bilan dunyoga keladi. Bizani asosiy bitta kamchiligimiz, biz mana shu bolalarni saralamaymiz. Maktab davridan o'sha 9-10-11 sinfda, u 1 sinfdan ham farqlasak bo'ladi bolani nimaga layoqati borligini. Shuning uchun bizda chala savod mediklar, chala savod, boshqa soha vakillari kelib chiqadi. Mening taklifim balki bu yo'nalishda izlanish olib borilayotgandir. O'quvchilarni o'sha maktab davridan saralash imkoni bormi? Qaysi bir fanga, balki u misol uchun yuridikskida tahsil olar, lekin u haqiqatan kuchli bir pedagog bo'lar yoki u shifokor bo'lar. Mana shu tartib bormi bizda? Va buni joriy qilish yo'lga qo'yilarmikin? Bolalarni maktab davridan qaysi bir kasbga layoqati borligini aniqlash testlari bor-da buni. Psixologiyada maxsus testlar bor. Bolalarni qaysi yo'nalishda qobiliyati borligini aniqlab beradigan. Bizda bormi shu narsa? Yo'lga qo'yish rejalashtirilyaptimi? Bizda bu narsa yo'lga qo'yilgan. Har bir maktabda, har bir o'rta maktablarda psixologlar bor. O'sha psixologlar tomonidan 9-sinf tugatayotgan, 11-sinf tugatayotgan
9 tugatgan o'quvchilarda 7-5 sinfdan boshlanadi. Bu prezidentimiz qarori bor. 41-chi sonli kasbga yo'naltirish. Kasbga yo'naltirish. Nima uchun bizda o'sha to'g'ri kasb tanla olmaydi? Aniq 5-chi sinfdan biz kasbga yo'naltirishimiz kerak. U bilan o'sha tashxis markazlari, maktabdagi psixologlar ishlayapti. Aniq bolani kasbga yo'naltirish bo'yicha. Ha, mayli, u psixologlar qayerdan biladi kasblarni? Kasblar juda zamonaviy, vashik juda ham ko'payib ketgan. Kasb-hunar maktablari. Men eshitmagan kasblar bor. Kasb-hunar maktablari umumta'lim maktablari bilan hamkorlikda ishlashyapti. Bular chora tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Yil davomida kasb-hunar maktablariga borishadi ekskursiyaga yoki bo'lmasam korxonalarga ekskursiyalarga ish beruvchilar bilan suhbatlar bo'ladi. Uchrashuvlar, sayyor darslar qabul qilinadi. Mana 1 yil davomida bu narsa keng yo'lga qo'yildi. Bundan keyin davom etadi maktablarga. Hamma maktablarga oliy ta'lim muassasasi rektorlari, oliy ta'lim muassasasi vakillari borib o'sha targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. Ta'lim bosqichida bu jarayon o'sha o'qishga kirishda, o'sha imtihon topshirishda qanaqadir hujjat berasizlarmi? Maktab o'quvchilari bitirayotganda, misol uchun mana kasbim, значит, mana tabiatdan menga shunaqa qobiliyatim bor ekan. Men mana hozir yotib olib mana tarix o'qiyapman, ingliz tili o'qiyapman. Yo'q, mendan zo'r matematik chiqar ekan degan bir xulosami, bir qo'liga beriladimi o'quvchilarni? O'quvchilar tanish bo'ladimi bu narsa bilan olib borilyapti deyapsiz? Albatta, psixolog bilan. Umum ta'lim maktablarida o'zlarini bazalari bor, platforma ishlab chiqqan. Har bir o'quvchi bo'yicha o'zini kabineti bor. Test natijalari kiritib boriladi doimiy ularda. Qaysi fanlarga bo'lgan qiziqishi bo'yicha? Bu savolga yana bitta narsa, bu asosiy qo'shimcha. Ota-onalarga bog'liq bu. Oiladagi ota-onani asosiy vazifasi hisoblanadi. Tomoshabinlar yana bizami deyshotdi. Har ko'rsa ota-onalar. Iltimos. Bu narsaga mana bular savollarga men quyidagicha javob bergim keladi. Qani edi menda imkoniyat bo'lsa, balkim kelgusida bo'lar. Maktabdan borib 2-tadan 4-tadan sohaga, jurnalistga qiziqadigan odamlarni saralab olish imkoniyati. Balkim bu kelgusida paydo bo'lar. Lekin xususiy oliy o'quv yurtlari uchun bu imkoniyat bor hozir. Yana bitta oliy o'quv yurtlari maktablarga borib olib keling. Yana bizni bitta mentalitetimizda bitta narsa bor. Masalan, qobiliyati bor farzandini ma'lum bir sohaga, lekin ota-onasi meni orzuim masalan seni vrach bo'lish edi, muhandis emas degan tushunchalar ham bor. Mana shu siz masalan hozir aytayapsizki, yana ota-onalarmi deb. Ha, ota-onalar ham bunga mas'ul. O'zlarini, demak, o'sha farzandlarida qandaydir iqtidorni, qandaydir xohishni ko'rdilarmi? Demak, uni qo'llab-quvvatlashlarini ham so'rab qo'ygan bo'lamiz. Shunday. Bitta narsani eslatmoqchiman. Bir oy bitta abituriyent men bilan yozishdi. Qiz bola rosa yozishdi. Dasturlar tayyor bo'ldi. Dasturlarni tashab berdim. Jurnalistga qiziqaman, zo'r. Lekin eng oxirgi bosqichda qizga aloqaga chiqdim. Qizim, topshiryapsanmi desam, ustoz uzr, dadam ruxsat bermadilar. Bu sohaga kira olmaysan. Men afsuslandim, achindim shu qizga. Lekin harakat qilsa bo'ladi. Harakat qilsa bo'ladi. Hali ham bo'lsa. Qani shu qizni kuzatib turibman, qani o'qishga kira oladimi, yo'qmi? Eng muhimi, harakatdan to'xtash kerak emas. Ta'lim olib, bilim, o'sha ilm izlashda davom etish kerak. Ajoyib. Mana shu menimcha asosiy bizani nima desa bo'ladi, markaziy g'oyamiz shunday edi. Bugun ko'rsatuvdan umid qilaman yoshlarga ham, ularning ota-onalariga ham o'zgarishlarni negizi tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Ya'ni, endi o'qishga kirish oson bo'lib qoldi, bemalol emas. O'qish kerak, harakat qilish kerak. Endi adolatli bo'ldi, shaffof bo'ldi va mana shu jarayon tugallanmoqda. Chunki bu narsa bir necha yil avval boshlandi, shaffoflashtirish. O'sha oxirgi bosqichlarga keldi demoqchiman. Va raqobat ham kuchaydi. Shunga xos hamma zo'r tayyorlanish kerak. Hamma o'qishga kirib ketsin. Rahmat. Shuning bilan ko'rsimiz o'z nihoyasiga yetdik. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr. Rahmat.